Assalomu alaykum. 2026 yil qanday biznes qilaman deganlarga. Rim ustullari qolipi. 400 lik to'rtburchagimiz 20, 25, 30, 35 gulli, gulsiz variantlari hammasidan bor. Bu yerda qolip qolgan detallari bor. Bu tomonda ham xuddi shunday лестница mizni qoliplaridan bor. Bu to'rtburchakni qolgan detallari. Ekranda nomerlarga telefon qilsangiz, chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Agar quyish xizmati bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha quyib berish ham mavjud. Qoliplarni qalinligiga qarasangiz, qoliplar mana juda qalin, sifatiga garantiya. Biz 2019 yildan beri bitta zavod bilan ishlaymiz. Mana 7 yildan beri shu zavoddan narsalarni, qoliplarni olib kelib ishlatyapmiz. Hali birontasi uyaltirib qo'ygani yo'q. Sizlar ham ongizlar, daromadli ish. 2019 dan beri yaxshi ishlab kelyapmiz. Agar olsangiz, O'zbekiston bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Telefon qilasizlar, agar ish bo'lsa, ishi bilan beramiz. Sababi bizga Surxondaryodan, Qashqadaryodan, vodiydan, Xorazm, Qoraqalpoqdan telefon qilib, to'rtta bor, sakkizta bor, uchta bor, yettita bor, quyib berasizlarmi, telefon juda ko'p bo'ladi. O'shalarni nomerlarini sizga bersak, siz borib o'zlaringiz quyib kelaverasizlar. Kamida 5-6 millionlik ishi bilan beramiz. Mana, qolip qalinliklarini qarasangiz, qalin qolip. Bizda o'zimizda 20 ga yaqin qoliplarimiz bor, рабочий qoliplar. Hozir ularni ham bir sira ko'rsatib o'tib ketaman. Uni detallari mana bu bizlarni рабочий qoliplarimiz. Mana shu qoliplar, shu yerda 15 dan ziyod qoliplar bor. Va mana bular to'rtburchak, pastdagi stakanlar. Ha, bunaqa qoliplar bor. Narigi tomonda mana резьба li qoliplar bor. Mana shu yerda 2019 yildan beri hozirgi kungacha olib qo'shib, qo'shib, qo'shib ketayotgan qoliplarimiz. Mana, qolipni rangidan ham bilsa bo'ladi. Mana bu yerda, mana bu bilan mana buni ikkovini rangi ikki xil. Aytaylik, mana bu 19-yil ishga kirgan qolip bo'lishi mumkin. Mana bu boshqacha oq, bu boshqacha, keyingisi mana hammasi har xil rang. Sababi bular yillar davomida заказ bo'lyapti, ko'payyapti, ishimizni ko'paytirib boryapmiz, сразу qo'shib, qo'shib ketaveryapmiz. Mana bu uchovi bir xil, demak, to'g'ri tushib qolgan. Mana bu boshqa rang, narigi boshqa rang, narigi tomondagi ham mana o'zi rangiga qarab farq qilinadi. Mana shu qoliplar hammasi 19-yildan beri to 2026-yilgacha qo'shilib, qo'shilib kelayotgan qoliplar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilsalaringiz, qilib beraveramiz. Sifatli qolip kerak bo'lsa, qolipni ham kelishtirib beraveramiz. Qoliplar sifatiga 200% garantiya. Bizdan qolip olsangiz, дальше sizga ish ham berib turaveramiz yangi ish boshlayotganlarga. Sababi bizdan O'zbekiston bo'yicha telefonlar qiladi, quyib bering, to'rtta bor, oltita bor, uchta bor, sakkizta bor deb telefon qiladi O'zbekiston bo'ylab. O'shalarni nomerlarini beramiz, o'zlaringiz borib qo'yib kelasizlar. Mana bu qornidagi gullari, mana bu, mana stakanlar, stakan debman, tepadagi gullari. Mana narigi tomonda mana shular hammasi qoliplar. Biz bilan bog'laning, chiroyli qilib kelishtirib beramiz.